O'ziga xos yo'nalishi, samimiy, diltortar taronalari va albatta hitlari bilan boshqa san'atkorlardan ajralib turuvchi Munisa Rizayeva ijodi va shaxsiy hayoti har doim mishmishlar, turli gap so'zlar bilan o'ralgan bo'lsa-da, u bunga o'ziga xos tarzda javob beradi, ya'ni san'ati orqali. Nima nima degan gap, hamma yoqda tolamishmish. Yigitim Belarus emish. Mish-mish degan qo'shiq, chunki bugungi kunda bilasizlar, men to'rimda juda ham ko'p mish-mishlar bor. Shu uchun biz shu tema bo'yicha oldik. Haddingizdan oshmang, kichigini shoshmang, qabul qiling borimcha, mani g'iybat qilguncha. Klipi o'z g'oyasi, uslubi va obrazlari bilan boshqa ijod namunalaridan keskin farq qiladi. Unda san'atkor shaxsiy hayotiga emas, balki ijodiy olamga urg'u beradi. Shunaqa darajada постановочный kadrlar bo'ldi. Har bitta detalga klipmeykerimiz juda katta e'tibor berdi. Bular yosh bolalar, lekin man lol qoldim bugun qanaqa ishlashganiga, chunki bilasizmi, 15 yildan beri man ijod qilsam, bunaqa yengil, shunaqa chiroyli va mazza qilib ishlamaganman mana bugungi kungacha. Endi manga baribir, kimnimisi nimadir, hamma yashar o'zicha, hamma yoqqa bidir. Tez orada namoyishi mo'ljallanayotgan klip uchun jamoa qizg'in mehnat qilmoqda. Munisa Rizayeva esa yana bir bor o'z ijodi bilan shov-shuv markazida bo'lsa, ajab emas. Nigora Elmurodova, Farruh O'tbosarov, Zohid Mavasoliyev, Zamon informatsion dasturi uchun.